Do'stlar, ana kuni bizga ko'rsatgan istoriyamizda Qo'qonlik ayolimiz 7 yillik sarxilni diabet tabletkalar effekt bermagan, oxiri charchaganda shuni insulin yo'qmi Yo'q, tabletkani ham uncha ichmasdim, zerikkanman. o'sha charchadilar. Tabletkadan ham charchadilar, dieta qilib ham charchadilar, sahrlar baland chiqdi, oxiri bemorimiz bizga keldilar, murojaat etdilar, biz operatsiyani qildik. Muqaddas opa, qanaqa ahvolingiz hozir? Yaxshi, juda yaxshi, Allohga shukr. Suv ichdingiz, kashalar yedingiz? Ichyapman, alhamdulillah. Yaxshiman. Yaxshi. Xursandmisiz? Niye yig'layapsiz? Xursandchiligimdan. Opam, yig'lamang. Yaxshiman. Yaxshi. Ko'rgan bilgan dardingiz hammasi orqada qolgan bo'lsin. Bemorlarimiz hammasiga shifo bersin. Hamma bemorlarimizga shifo bersin. Hech kim dard ko'rmasin. Mana sahrni diabetdan qutuldilar. Endi Xudo xolisa bu yerga hamma aytganlarimizni me'yorlarni soblюдать qilib, o'zi sog'lom hayotga qaytishga unda shay bo'lib turibdilar. Xudo xolisa. Muqaddas opamiz bolalarini baxtiga, nevaralarini baxtiga sog' yursinlar. Kasal bo'lmang. Alloh rozi bo'lsin doktor sizdan ham. Ilohim, sizlarda borlaringga shukr. Bizda bir bu dunyoda shifokor bir sababchi odam. O holat kelgan odamning hayotini hal qilmaydi azizlarim. Bizda bir sababchi odam. Kimdirga yuqtirgan shu narsani qilishi, kimgadir yuqtirmagan. O'shaning uchun aytamanki, bizda bir sababchi hammani peshonasiga yozsin. Shu tuzalib ketishi, shifo topishi hammani o'zining peshonasiga bersin. Ilohim. Hammamiz ham bandamiz. O'zinglarni ehtiyot qilinglar. O'z vaqtida murojaat etinglar. Ertaga o'sha pochkasi o'tirib yoki bo'lmasa oyog'ida gangrena boshlangandan keyin yugur chopa-chop qilganingizda o'sha vaqt o'tib ketgan o'sha buni befoyda bo'lib qoladi. O'shaning uchun o'z vaqtida kelib murojaat etib, bu darddan qutulib ketganinglarga nima yetsin? Zamon shunaqa hozir. O'zingizga qaramasangiz, oldingida yana bir siz paytingizda ham katta bo'lgansiz-ku, biz pioner bo'lganmiz, komsomolga ozgina qolganimizda, shunaqa. Komsomol bo'lganmidingiz siz? Bo'lgansiz. Komsomol brigadalarda yurganmiz. O'sha paytda eslasangiz, poliklinikalar, meditsina odamlarning hayotiga javob beradi. Odamlarni dispanserizatsiya qilib, o'tkazib, sog'lig'iga qarab. Hozirgi zamonda odamlar o'zini sog'lig'iga o'zi podsho bo'lib qoldi. O'zini sog'lig'iga o'zi mas'ul bo'lib qoldi. Shuna endi bu da borgan sari bu shunaqa bo'laveradi. Bu nima deydi? Hech kim sizni doktor orqangizdan yugurib, hamma narsa bemor o'ziga bog'liq. Agar o'z vaqtida kelib murojaat qilib yordam so'rasa, biz yordamga tayyormiz, ochiqmiz. Rahmat. Salomat Alloh rozi bo'lsin sizdan. Rahmat. Allohda habibi sizlardasizlar. Ilohim, ayting, bitta duo qiling. Ey Robbim Allohim Parvardigor. Mana shu yerga rizqlarimni qo'shding Robbim. O'zing umid bilan keldim. Mana shu habibimga ham Alloh kuch-quvvat bergin. Barcha bemorlarga shifo bergin. Yuzlarini yorug' qilgin hamisha. Mana shu voyaga yetkazgan ota-onalariga Alloh hamisha o'tganlari bo'lsa Alloh chiroyli siylay, rahmat bilan siylasin. Borlari doim boshlarida duoda bo'lib ota-onalariga ming rahmat. Hammamiz mana shu yerda yaxshi niyatlarda chiqib ketishlikni Alloh nasib etsin. Siz ham pochcham bilan qo'sha qarib, uzoq ko'rib, navaralarni hammasini o'stirib, to'ylar qilib, to'ylarga bizdan chaqirib bering. Alloh